Endi samolyotda olib ketadigan yuklaringiz yo'qolib qolmaydi. Sababi uni bemalol smartfoningizda nazorat qilib borishingiz, yuk qayerda ekanligini bilishingiz va uning o'sha maxsus qurilmasiga, ya'ni unga o'rnatiladigan maxsus qurilmadagi displeyda turli xil yozuvlarni, reys haqidagi ma'lumotlarni, ism-sharifingizni va telefon raqamingizni aks ettirishingiz mumkin. Bularning barchasi ViewTech nomli yangi moslama orqali amalga oshiriladi. Unda maxsus radio to'lqinli axborotni uzatuvchi moslama va qo'shimchasiga Bluetooth LA texnologiyasi mavjud. Bluetooth orqali smartfoningizga bog'lashingiz, maxsus ilovasi orqali esa uning displeyiga turli xil ma'lumotlarni jo'natishingiz mumkin bo'ladi va bu ma'lumotlar 3000 marotibagacha yangilanishi mumkin. Hozirgi kunda ushbu yangilikdan British Airways kompaniyasida keng foydalanishyapti. Sinov tariqasida albatta va aytib o'tish mumkinki, 80 AQSh dollarga aynan mana shu qo'shimcha moslamani xarid qilib, o'z yukingizga, jamadonlaringizga o'rnatib olsangiz, yuklaringizni topshirish uchun navbatlarda turib, tirbandliklarda qolib ketmaysiz. Keyinchalik esa samolyot qo'ngandan keyin o'sha yukingizni qidirib ortiqcha ovora bo'lmaysiz. Demak, endi ViewTech moslamalar orqali siz o'z yuklaringizni yo'qotib qo'ymaysiz, ularni topib olishingiz ham juda oson bo'ladi. Va albatta yurtimizdagi O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasida ham bu texnologiyaning qo'llanishini kutib qolamiz. Endi 300 ming AQSh dollari turadigan avtomashinani, sport karni uy sharoitida bor yo'g'i 20 ming dollarga yasash mumkin 3D printer orqali. To'g'ri, bunga ko'pchilik ishonmasligi mumkin, lekin aynan shu narsani isbotlash maqsadida ham AQShlik Sterling Backus 11 yoshli o'g'li bilan birgalikda 3D printerdan foydalangan holda Lamborghini sport karini uy sharoitida yasab ko'rdi. Lamborghini Aventadorning internetdan o'sha ma'lumotlarni qo'lga kiritishgan, ya'ni qaysi detali necha santimetr, qanday burchak ostida qayrilgan bo'ladi, internetdan ma'lumotlarni olgan holda shunga qarab turib 3D printerni dasturlashgan va ko'rib turganingizdek plastik korpusli mashinani yaratishga muvaffaq bo'lishgan. Albatta, uning o'sha ichki asoslari hammasi temirdan tayyorlangan va dvigateli, shinalari, diskalari hammasi internetdan, ya'ni eBaydan. Lekin tan olishimiz kerak, Lamborghini Aventadorning ko'rinishi original sport kardan biroz farq qiladi. Mashinada harakatlanish mumkinmi yoki yo'q, bu haqida hali aniq ma'lumotlar yoki videolar taqdim etilganicha yo'q-ku, lekin hozircha fotosuratlarni ko'rib tanishishimiz mumkin. Albatta, bunga o'xshash 3D printer yordamida tayyorlanadigan mashinalar bo'lsa, sizga xabar beramiz va ularning yasalish tartibi bilan Telegramdagi #uz kanalimizda sizlarni tanishtirib borishimiz mumkin. Bizda hozircha shu #ni kuzatishda davom eting. Rahmat.